bismillah vassalotu vassalam al rasulullohi vaa agarda bir kishi birodariga salom bersa uni salomiga javob qaytarishlik va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuhu deb qaytarish kerak ammo ba'zi paytlarda masalan masalan hozirgi telefonlarda yozib qo'yilgan bo'ladi assalomu alaykum deb yozilgan bo'lsa unga ham assalomu alaykum degan nima yozilgan bo'lsa javob nimasida qaytarib qaytariogan bo'lsa bu bo'ladi lekin yaxshisi va alaykum assalom deyish kerak yoki vaalaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh deb e, savoliga mos salomiga mos qilib e, ya'ni yoki undan ziyodaroq qilib turib javob e, berishlik kerak bo'ladi allohu alam e, ammo agarda agarda e, urf bo'yicha bo'lmasdan ya'ni assalomu alaykum degandan keyin bir kishi u ham assalomu alaykum desa bu javob bo'lmaydi assalomu alaykum desa va alaykum assalom va rahmatulloh deb unga qaytarib qo'ysa bu ham bir tanbeh bo'lib turib bir ta'lim bo'lib qolishligi ham bor allohu alam